Hurmatli Nozikoy va Jonibek, mustaqil hayotga qadam qo'yib, oila qurmoqchi ekansizlar, tayyormisiz? Roziman. Hammasi shu kundan boshlangandi. Tavba. 10 yildan beri Toshkentda Samarqandga qatnayman. Nima, menga green card chiqmaydi, a? Siz bizda o'ynamagansiz. Bizda o'ynaganlarning 89tasida Amerikaga green card chiqqan, между прочим. Qizlarga ham chiqqanmi? Mana Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasidan Nozikoy degan qizimizga green card chiqqan. Nozikoyga green card chiqqanini qachon aytasan? Albatta bugun. Bugun emas, ertaga aytasan. Tushundingmi? Sabab? Sizlarda bir gul bor ekan, bizda esa bulbul. Qulchilikka keldik, aylanay. 15 yil deganda birinchi sovchi sizlar bo'ldinglar. Rahmat sizlarga. Qizim, choy olib kel. Kenan bo'laman deb hammani kuydirasanmi, kuygan bu faqir. Xushomadi nig'mishmi? Oy, oshxonada bo'laman. Onajonim, ertagayoq to'y. Hech qanaqa mebel kerak emas. Mebeli o'zi bilar ekan. Nima dedingiz? Ana endi imzo qo'yishingiz mumkin. Sevgi va sadoqat ramzi bo'lgan tilla uzuklarni taqing. Ana endi aytaver green card yutganini. Necha marta qilsam ko'tarmadingiz. U qiz boshqa ekan, manzilda adashimmi, aka? Nima? Chimildiqdan mo'ralama, irim bo'lar yor yor. Nimaga meni aldading? Birinchidan, okajon, bizda shaxsiy ma'lumotlar berilmaydi. Ikkinchidan, 6 yillik tajribaga ega bo'lgan markaziy green cardning originalida o'ynasangiz, eng ko'p yutuq shularda chiqadi. Uchinchidan, Amerikaning Nyu York shtatida ko'rishganda ko'rishguncha.